Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mamlakatimizda butunlay bolalar mehnatiga barham berildi. Qishloq xo'jaligi ishlari, hududlarni obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish davrida kattalarning majburiy mehnatdan foydalanish amaliyotiga ham chek qo'yildi. Xalqaro mehnat tashkiloti 2022 yilda o'tkazilgan 3-chi tomon monitoringi natijalari bo'yicha O'zbekistonda paxtachilik sohasida bolalar va majburiy mehnatdan tizimli foydalanishga barham berilganini qayd etdi. Joriy yil paxta mavsumidan oldin 16 nafar mustaqil huquq faollariga paxta dalalarida erkin monitoring olib borish huquqini beruvchi milliy ekspert ruxsatnomalarini o'z egalariga topshirdi. Paxta yig'im terimi mavsumida majburiy mehnatning oldini olish, munosib mehnat sharoitlarini yaratish yuzasidan media reja asosida keng qamrovli axborot kampaniyasi tashkil etildi. 2023 yilning 25-sentyabr kuniga qadar 1176 qisqa raqamli ishonch telefoni hamda munosib mehnat uz Telegram botiga paxta yig'im terimi davrida mehnat huquqlari buzilishiga oid jami 191 ta murojaat kelib tushgan bo'lib, shulardan 11 tasi munosib mehnat sharoitlari yaratilmaganligi, 13 tasi terim pullari o'z vaqtida berilmayotganligi, 167 tasi 1 kilogram teriladigan paxtaning narxi to'g'risidagi murojaatlardir. Hududlarda tashkil etilgan ishchi guruhlar tomonidan kelib tushgan murojaatlar yuzasidan o'rganishlar o'tkazilib, shulardan 4 ta murojaat qanoatlantirildi. 177 ta murojaat bo'yicha terimchilar va fermer xo'jaliklariga tushuntirish berildi. 10 ta murojaat esa o'z tasdig'ini topmadi. Aniqlangan holatlarni bartaraf etish hamda xodimlarga munosib mehnat sharoitlarining yaratilishi yuzasidan fermer xo'jaliklariga Davlat mehnat inspeksiyasi tomonidan ta'sir chorasi sifatida yozma ko'rsatmalar berildi. Shuni alohida ta'kidlab o'tish kerakki, O'zbekiston Respublikasi prezidentining paxta xom ashyosi yetishtiruvchilar faoliyatini yanada qo'llab-quvvatlashning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan 2023 yil hosilidan boshlab paxta to'qimachilik klasterlari va fermer xo'jaliklari tomonidan paxta xom ashyosining xarid narxi o'zaro manfaatli kelishuv asosida shakllantirilishi belgilangan bo'lib, paxta terimi davrida 1 kilogram paxtaning narxi terim atriyadi va fermer o'rtasida tuziladigan shartnoma asosida belgilab olinish tavsiya etildi. Shuningdek, ishchi guruhlar tomonidan hududlarda paxta yig'im terimida ishtirok etgan terimchilarga yaratilgan mehnat sharoitlarining holati, fuqarolarga nisbatan majburiy mehnat va bolalarning mehnati oldini olish maqsadida 592 ta obyektda monitoring ishlari, targ'ibot va tushuntirishlar amalga oshirildi. Qadrli yurtdoshlar, agarda paxta yig'im terimi mavsumida mehnat huquqlaringiz buzilishi sodir bo'lsa yoki shu kabi holatlarga guvoh bo'lsangiz, vazirlikning 1176 raqamli ishonch telefoni hamda munosib mehnat uz Telegram botiga murojaat qilishingizni so'raymiz. Shaxsingiz sir saqlanishi kafolatlanadi. Zero munosib mehnat kafolati mehnatkash xalqimizning saodatidir. E'tiboringiz uchun rahmat. Az bir ülkeden ortaya çekelim.